Yangi 80 metr kvadratli kvartiramizni mana Hosan texnika, atapliniya va suv tizimlarini hammasini bitirdik. Buni hozir qancha xarajat ketganini sizlarga aytib beraman. Общий materialimiz 2200 dollar ketgan. Sanuzel, installatsiya unitasi, mustahab dush bo'ladi mana bu yerda va rakvina, bu yerda kir mashina va o'ziga kerakli sushilka bo'ladi. Koridorimizda mehmonxona, mehmonxona ham hamma joyi to'pli bo'lib bo'lgan, 100% bo'ldi. Hamma joyimizni qo'shimchasiga radiator, kombinovning sistema qilganmiz. Bu xonada ham o'sha installatsiya unitasi hozir yoqborilgan bu xonada ham o'sha komplekt hammasi tayyor. Вот yotoqxonamiz, spanligimiz, bu yerda ham radiatorimiz bor. Mabodo to'pli bo'lib yoqmay qolsa, radiator o'zini yoqib ishlatish uchun. Mana bu xona eng asosiy g'ilamli xonamiz, oshxona va mana qozonxonamiz. Mana shu katyollar bilan hammasiga общий materiallarni hisoblaganda shu 2200 dollar ketayotgan ekan. Ish haqqicha deb so'rashadi, eng qiziq joyi. Ish haqqimizga 800 dollar ketyapti, berilyapti. Shunda общий mana 80 kvadratli xonadonga eng yaxshi bo'ladigan varianti qancha ketadi desanglar, yaxshisi shunda 3000 dollar ketadigan 80 metr kvadratli kvartira bo'ladigan bo'lsa sizlarga. Katyolimiz Turkiyaning katyoli, juda qimmat emas, juda arzon emas, Xitoyga emas, o'rtacha bo'lgan katyol. Ketma-ket ishlashiga ariston qilib qo'yilgan, hammasi joy-joyida, kerakli narsa qo'yilgan, ortiqcha narsa qilib tashlanmagan.